Davlatimiz rahbarining ichki ishlar organlarida ma'naviy ma'rifiy ishlarni tashkil etish to'g'risidagi qaroriga asosan xodimlarni har qanday sharoitda davlat va xalq manfaatlariga xizmat qiladigan, milliy qadriyatlarga sodiq, barkamol shaxs sifatida kamol toptirishda ularning ma'naviy dunyoqarashini o'stirish, bilimlarini yanada mustahkamlash maqsadida osoyishtalik posbonlari o'rtasida ma'naviyat oyligini o'tkazish bugun an'anaga aylangan. Shu o'rinda ichki ishlar vazirligining tegishli farmoyishi doirasida ichki ishlar organlarida vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish oliy burchimiz shiori ostida 1-maydan 1-iyunga qadar ma'naviyat oyligi o'tkazilishi belgilandi. Mazkur oylik doirasida 2 yil davomida amalga oshirilgan ishlar bo'yicha hamkor tashkilotlar vakillari ishtirokida hisobot yig'ilishi o'tkazish, kitobxonlik haftaligi doirasida barcha ichki ishlar organlarida kitoblar yarmarkasini tashkil etish, tuman shahar ichki ishlar organlarining tarix kitoblari taqdimoti hamda yangi kutubxonalari ochilishi marosimini o'tkazish, shu bilan birga ichki ishlar organlarida xizmatni o'tash va xizmatga qabul qilish tartibi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining qarori asosida bugungi kunda ichki ishlar organlarida amalga oshirilayotgan islohotlar natijasi o'laroq brifinglar tashkil etish va xodimlar o'rtasida iqtidorli, yuqori salohiyatga ega xodimlarni aniqlash va munosib rag'batlantirish. Shuning bilan birga kitobxonlikni keng targ'ib qilish maqsadida Zukko kitobxon hamda kasbiy bilimlarni yanada boyitish maqsadida kodeks bilimdoni va shuningdek zakovat intellektual o'yinlarini o'tkazish, ichki ishlar organlarida teatr va kino haftalik doirasida esa xodimlarning teatrlarga tashriflarini amalga oshirish, ichki ishlar organlarida barcha sa'y-harakatlarimiz inson qadri uchun konsert dasturini o'tkazish, shuningdek ichki ishlar tizimida uzoq yillar faoliyat olib borgan faxriylar va yosh xodimlar bilan 3 avlod uchrashuvi tadbirlari, shu bilan birga turli sport musobaqalarini o'tkazish dastur amal sifatida belgilab olingan. Xulosa o'rnida aytish mumkinki, bu kabi ma'naviy ma'rifiy tadbirlar ichki ishlar xodimlarining professionalligini oshirishda, bir so'z bilan aytganda, bugungi zamonaviy ichki ishlar tizimiga munosib bo'lishlari yo'lida muhim omil bo'lib xizmat qiladi.